Yigit qizlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularni yangi g'oya va ishtiyoq yo'lida ilhomlantirish maqsadida turli madaniy ko'ngil ochar dasturlar, festival va forumlar tashkil etilmoqda. Xususan, ana shunday munavvar oqshomlar deb nomlangan yoshlar festivali dastlab Toshkent tumanida start oldi. Bugun har bir hududdagi o'zgarish va yangilanishlar birinchi galda yoshlar hayotida o'z aksini topib bormoqda. Zotan yangidan yangi qurilib foydalanishga topshirilayotgan madaniyat va istirohat bog'lari, sport seksiyalari va ma'rifiy markazlar yoshlarning muhim 5 tashabbus doirasida o'z imkoniyatlarini namoyon etishlariga omil bo'lmoqda. Shu bilan birga tashkil etilayotgan ko'ngilochar ma'rifiy kechalar ham o'g'il-qizlarimizni ilhomlantirib, ularning ertangi kunga ishonchini ortishi, g'oya va tashabbuslarni amalga oshirish yo'lida sobit qadam bo'lishlariga xizmat qilyotir. Munavvar oqshomlar nomi bilan o'tkazilgan tadbirni ham chinakam Yoshlar festivali deyish mumkin. Tadbir milliy xalq o'yinlari, dorbozlik, tosh ko'tarish kabi polvonlar chiqishidan boshlangan bo'lib, bu esa kelajak avlodni o'z qadriyatlariga sodiq holda kamol topishiga qaratilgan. Shuningdek, tadbir doirasida katta konsert dasturi ham tashkil etilib, taniqli san'atkorlar, estrada yulduzlari yoshlarga olam-olam zavq ulashdi. Oldin madaniyat saroylari bu yerda bo'lmagan. Hozir mana ko'radigan bo'lsangiz, bu yerda madaniyat saroyi, bu yerda amfiteatri, ichida bo'lsa kutubxonalarimiz mavjud. Mana bu yerda esa prezidentimizning 5 tashabbuslari bo'yicha sportga yo'naltirayotgan ishlar bo'yicha universal sport majmuasi ochilgan. Bu biz yoshlar uchun, biz bundan faxrlanishimiz kerak. Kelajak ertasi bizmiz axir. Munavvar oqshomlar yoshlar festivali doirasidagi tadbirlar Toshkent viloyatining barcha shahar va tumanlarida har kuni oqshom pallasida joriy yilning 13-iyun sanasiga qadar davom etadi.